Bugun yangi O'zbekiston ruhi paydo bo'ldi. Ya'ni tashqi siyosatda, xalqaro munosabatlarda Markaziy Osiyo plyus formatlar aynan O'zbekistonda bo'lyapti. Kecha hurmatli prezidentimizni Euronewsga bergan intervyusini diqqatli bilan kuzatdim. Bilamizki, Euronews Yevropada 27 ta davlatidagi eng ommaviy va hamma mutaxassislar, siyosatchilar doimiy kuzatadigan tarmoq. Va Euronewsdagi intervyularni agar ko'radigan bo'lsak, jurnalist har bir savoli Yevropa Ittifoqining rahbariyatini, Yevropa Ittifoqidagi siyosatchilarni o'ylantirayotgan savollarga javob olish uchun edi. Bilamizki, butun dunyo bugun Afg'onistondagi vaziyatni kuzatyapti tahlikali bilan. Lekin bundan ro'pparasi 2 yil oldin hali hech kim Tolibon harakati bilan hamkorlik boshlamagan paytda bizni prezidentimiz xavfsizlikni ta'minlashda va butun Markaziy Osiyoni xavfsizlikni ta'minlashda ham Afg'onistondagi bugungi kuchlarning o'z o'rnini topishi juda muhimligini aytib berdi. Va investorlar bugun faqat O'zbekistonga emas, balki yaxlit Markaziy Osiyoga investitsiya olib kirmoqchi. Agar Markaziy Osiyoda tinchlik, xavf-xatar bo'lsa, investorlar yana ko'proq olib kiradi va hurmatli prezident Afg'onistonga qaysi sohada ko'proq bugun yordam berish kerak degan ta'lim dedi. Chunki ertaga 10, 15, 20 yildan keyin Afg'onistonda shu tinchlik saqlanib qolishi uchun bugun ta'limda islohot bo'lsa, u yerda kadrlar o'zgarsa va dunyoqarash o'zgaradi. Yana bir muhim narsa, ularni qiynayotgan narsa iqlim o'zgarishi. Bugun investorlarga ham juda qiziq O'zbekistonda yashil energetika sohasidagi islohotlar. Chunki ertaga siz ustingizdagi kostyum, kiyim qaysi energiyadan tikilgan desa, yashil energetikadan desangiz, bu Yevropa bozoriga kirish osonroq. Va hurmatli prezident bu maqolada ham Yevropa investorlariga O'zbekistondagi yashil energetika sohadagi islohotlarni ochib. O'ylaymanki, bu uchrashuvni faqatgina Markaziy Osiyoni aholisi emas, balki butun Yevropa Ittifoqi, 27 ta davlat va G7 ga kiradigan 3 ta davlat bor, juda katta mintaqa bugun kuzatyapti. Va ular bir narsaga hayron qolyaptiki, 31 mart kuni Xo'jandda bo'lgan voqealari aynan bundan oldin juda katta siyosiy bir voqea bo'ldi. Ya'ni 30 yil deganda birinchi marta Markaziy Osiyo chegara sohasida, do'stlik sohasida birlashdi. Qancha biz Markaziy Osiyo yagona mintaqa sifatida qaraydigan bo'lsak, investorlar ham kelishdan oldin o'ylaydi. O'zbekistonga 1 milliard qolgan, demak bular qo'ni qo'shnidan yaxshi ekan, demak katta bozor bor ekan 60 millionli aholi deb 1 milliard emas, 3 milliard olib kirishga ham tayyor bo'ladi. O'ylaymanki, bunday sammitlar Markaziy Osiyoga iqtisodiy, ijtimoiy foyda keltiradi.